Hammaga salom bolalar, Transforme onlayn maktabiga xush kelibsizlar. Biz bugun Xudo xolisa shu sizlar bilan ko'rinishlar bo'limini kelgusi 7 ta programmasini o'rganishga harakat qilamiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladigan shu start belgisi va eng kerakligi mushukchamiz. Xo'p, birinchi kodimizni o'rgansak, bu kodda yozib qo'yibdi, o'lchamni 10 ga o'zgartirishdi. Buni hozir tekshirib ko'ramiz. Buni har bosganingizda mushukchaning o'lchami har safar 10 ta ko'payib boraveradi. Buni manualdan tekshirsangiz bo'ladi. O'lcham misol uchun 190 edi, hozir bosganimda 200 bo'ldi. Va endi sizlarda savol tug'ilishi mumkin. Buni o'lchamini yana ko'proq yoki kamroq ko'paytirishning iloji bormi deb har bir yerga 20 qo'ysangiz, o'lcham 20 taga ko'payib boraveradi. Endi o'lchamni sozlash uchun, misol uchun shu yerda 100 tugmasini bosib enter bosib qo'ysangiz ham bo'ladi. Yoki bu yerda o'lchamni keng kodimiz bor, o'lchamni 100 ga o'zgartirish. Misol uchun hozir shuni keng kod bilan tekshirib ko'ramiz. Misol uchun hozir 180 qildik o'lchamimizni va keng kodni qo'yib bossak, uni o'lchami 100 ga o'zgarib qoladi. Agar buni 150 qilib qo'ysak, uni o'lchami 150 ga o'zgaradi. Bu koddan farqi shundaki, bu kodimizda o'lcham har safar 20 taga ortib boradi. Bu kodda esa 150 qiymat berdingizmi, o'sha 150 qiymatidan boshqa qiymatni qabul qila olmaydi. Yoki misol uchun 200 bersangiz, o'sha aynan 200 qiymatiga o'zgaradi va qayta bosganingizda ham 200 da turadi. Xo'p, bularni tushungan bo'lsangiz, endi keyingi dasturga o'tamiz. Bu bizning keyingi dasturimiz o'sha rang. Rangni har 25 taga o'zgartirish. Mana ko'rib turganingizdek, rangi har 25 taga oshib boraveradi. Va buni kamaytirsangiz ham bo'ladi. 10 qilib qo'ysangiz yanada ko'proq ranglarni ko'ra olasizlar. Ko'rgan bo'lsangiz. Endi qolgan effektlarga o'tsak, baliqni ko'zi effekti bor. Misol uchun, uni effektini bosganingizda sizlarning mushugingiz baliq ko'ziga o'xshab kattalashib boraveradi. Buni misol uchun orqaga qaytarmoqchi bo'lsangiz, shunda qizil tugmani bossangiz, xolos. Shuni o'zi yetadi. Endi aylanish effekti. Endi uni bossak, mana aylanish effektida bizani baliqchamiz aylanish effektiga o'xshab aylanib bormoqda. Buni qiziqarli tomon 50 kirtsak, mana bittada tezroq aylanadi. Xuddi u yo'q bo'lib qolayotgandek qilsa bo'ladi. Keyinchalik o'yinlarda bunda. Endi piksellash effekti. Piksellash effektiga bossak, siz piksellanib ketasiz. Juda ham qiziq bu effektlardan biri. Xo'p, undan keyingi effekt bizda mozaika effekti hisoblanadi. Mozaika effektida maslahatim iloji boricha kamroq qiymat ishlatgan ma'qul, sababi siz har bosganingizda u juda ham ko'payib ketadi. Xuddi bu yerda sizlarning kloninglar paydo bo'layotganga o'xshaydi. Har safar ko'p-ko'p klonlar. Bu askar tuzishda kerak bo'ladi. Menimcha o'yinlarda keyingi effekt yorqinlik effekti. Yorqinlik effekti mana siz yorqinlashib borasiz, shunchalik yorqinlashganingizdan ko'rinmay ketasiz. Bu effekt ham juda ham qiziqarli va undan keyingi effekt sharp effekti. Sharp effekti ham bu yerda endi o'sha sizni yorqinlashish o'rniga xiralashib yo'q qilib yuborish darajasigacha boradi. Xo'p, endi keyingi kodimizni ko'rsak, bu yerda xuddi mana bu kodga o'xshab, bu yerda effektni ga sozlashtirib qo'yibdi. Haligi bu kodimizni bosganimizda misol uchun shunchaga o'zgarardi. Bu yerda esa aynan bosgan qiymatimizni qabul qiladi mushukcha. Bosgan qiymatimizni qabul qiladi va undan boshqa o'zgarmaydi. Xuddi shunaqa hamma effektlarga ta'sir qiladi. Buni tushungandirsizlar. Endi eng qizig'i mana grafik effektni tozalash. Bu men qizilni bosib o'tirmayman-da, endi mashina o'zini bossam effekt o'zi avtomatikki tozalab beradi bu kod. Bu eng qulay kodlardan biri bo'lib, o'zi va oson, juda ham zo'r. Endi keyingi kodimiz ko'rsatish va yashirish. Ko'rsatish bu hozir shundoq ham ishlatolmaymiz, chunki shunda mushukchamiz shundoq ham ko'rib turamiz, yashirishni bosib ko'ramiz birinchi. Yashirishni boshlaganimizda mushukchamiz ko'rinmay qoladi. Mana misol uchun mana bitta ko'rsatish bo'limida ko'rinmaslik bo'limiga o'tib qoldi va endi ko'rsatishni bossak, mana ko'rsatishni bosganimizda u ko'rinib qoladi. Yashirishni bosganimizda teskarisi bo'ladi va u yashirinib qoladi. Shu bilan bugungi darsimiz tugadi. Sizlar bilan Anvar Fibrat bo'ldi.